O'zgartirdim o'zimni, atrofim yopmaganda. Foyda yo'q boshqalarni ayblab o'zimni oqlaganda. Yillar o'tib o'rgandim ko'p bilishga, intilishga, nimanidir xohlaganda. Qaniydi menga ham kimdir shu gaplarni aytganda. Endi boshlaganda 16 yosh bo'lganimda, ko'zim to'la yosh bo'lganda. Ishon, hali oqlanadi barcha bu yo'qotilgan yillar soni. Seni qoningda jadidlar qoni. O'zing ham ishonmasang, orzularing ushalmaydi. O'zingga o'zing ishonmasang, hech kim ishonmaydi. Xohlasang ucha olasan, seni hech kim usholmaydi. O'zing ko'taril, yulduzlar oldinga tusholmaydi. Bilaman, ahvol og'ir ham, men ham o'tganman ko'changdan. Meni ham jonimga tekkan, dimiqib yutganman ko'changdan. Nima ham o'zgaradi lekin qamalib o'tirsang uchangdan? Men kurashaman oxirigacha, borim tukkanman bu jangda. Kimsan, qaysi makon tomon? O'zing qayerdasan, qayerda xonadon? Agar hammasi bo'lsa yomon, dunyoni o'zgartir boshlab shu xonadan. Gapni cheki yo'q, xohlasang shu yerda qol, bahona bor senga. Bahona bor senga. Lekin yurganniki yo'l, dunyodan haqqingni ol, bu xona tor senga. Sen yolg'izmassan, orzuing bor seni. Bekorchi emassan, o'z mavzuing bor seni. Aniq.